Assalomu alaykum hurmatli obunachilarim, qadrdonlarim, uy izlab yurgan okalarim. Toshkent shahar, Olmazor tumani, Chimbayda joylashgan 8 qavatli binoni 1-chi qavatini, ya'ni 94 kvadrat metrli uyimizni chiroyli narxda baraka qilib, hurmatli obunachilarim, esingizda bo'lsa, stankalari ham bor, vashi chetki joyda joylashgan. Endi sizga ichkarini ko'rsatib beraman. Xo'p, ajoyib uyga kirib kelishingizda primer nima shaxta holatda bo'ladi, endi siz bilan xonadonni tanishtirib chiqaman. Kirganingizda to'rda chap qo'lda diskiga ko'zingiz tushadi, bemalol tekshirib olsanglar ham bo'ladi. Xo'p, spanningizni oldida, to'rga olsa diskiga ko'zingiz tushadi, butga bemalol kamaydita do'konlardan bemir qilib, chiroyiga chiroy qo'ysanglar ham bo'ladi. Keling jonim, oshxonamizdan ko'rinishidan holatda bo'ladi, bemalolki jonimga chiroyli chiroyli ovqatlarni ham qilib berasiz. Kakuda xonalarimni samizdalmamizga taqib qo'rqamasi joyida o'tiradigan tualet ham bor ekan. Xo'p, aka jonim, kirib kelganimizdan keyin to'g'ri zalga ko'zimiz tushadi, bu yerda bemalol okalar bilan mehmoningiz ham bo'ladi, ovqatlanib bo'lgandan keyin sigara chekishga balkon ham bor ekan. Aka jonim, 94 kvadrat uyimizni chiroyli narxda baraka qilamiz. Zakuskasiga 19 kvadrat metrli terrasa, ya'ni balkonimiz bor. Bu yerda bemalol mangal tangal qilsangiz bo'ladi. Aka jonim, esingizda bo'lsin, original bola nomidan kelsangiz, chiroyli narxda qilib beradi, barakasini beradi. Xo'p, aka jonim, ko'rsatgan uyimizni podvolida 350 kvadrat metrli mana shunaqa maydonimiz bor. Bemalol chiroyli narxda baraka qilsangiz bo'ladi. Shu nomerlarga yoki profilga murojaat qilsangiz, joy narxi nechadi? Shu tepada aytgan gapim. Men orqali chiqsanglar, arzon qilib berishadi. I'm gonna make you dance, get your chance. Yeah, boy, shake that thing.